Kırka. Akın hiçbir satıp mı neksin? 47. 47 yıl neçe? 2006. 2006. Akın hiçbir satıp mı? 116. 116. 2023. Satılma kaydı mı? Satılma kaydı. Kaçın? 129. 129. Yıl neçe? 18. 116 milyon. 116 milyon. Mali botur bas var. Akın satılma kaydı mı? Kaçın? 25 yarım. 25 yarım satsam numarada etin. 2023 yıl diyene maaşım azadan 10 sentiyar satılıyor ama ha kayıtkenler. Hakan ne çıkıyor satıldı? 76. 76 yıl neçe? 23. 23, 176. Layık bazı kanal abone olmuş listeden çıkmasın. Hakan bu satıldı mı kayıttı mı? Kaçıdan? 180 satsam numarada etin. 3. Ne çıkıyor satıldı ki? 37. 06. Hakan laba satıldı mı kayıttı mı? Kaçı gel? 101. 101? Yıl ne çeken? 2020. 2020. 22 milyonla. Satsanız numarada aydın. Aydın numarada. Neç bile satıldı taka? 22. 22? 7. Ha 27 tek. Satıldı mı? 39 milyonla satıldı. Dama satıldı mı? Kaçı gel? 80. 80? Yıl ne çe? Assalomu alaykum. Surxondaryo elektronika boshqa bozori mana do'stlar, keyingi avitimiz ham yakunladik. Qo'llangancha paydash qilib turamiz. Uzun tumanidagi, Surxondaryo viloyati uzun tumanidagi obyektimiz do'stlar. Kimda kim shunaqa turkovonlar kerakmasa, ekrandagi nomerlarga bosinglaringiz. Sizlarga ham shunaqa turkovonlar qilib beramiz. Oldingi ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz hozir. Oddiy ko'rinishdan chiroyli qilib berdim mana. Like bosib paydash qilib turamiz. 115 ming so'mdan 130 mingga chiqib beryapsiz. Hammasi o'zimizda. Real sotilyapman qaytganlar. Labo sotlar 105 million deyapti. Nechta pulga beramiz oxir narxi? Qaysi kanal aka? Surxonda. Nomerda ayting. 91235. 91235. 2225. Ha? Hammasi sizga qo'lga metan detan degan ish yo'qmi? Qanaqa motor qozo degan ish yo'q. Bo'ldi. Telefon qiling. 2023 10 sentyabr. Real sotilgan va qaytganlar. Like bosib kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Aka bu sotildi mi, qaytdi mi? Qanchadan? 180 90 nomerda ayting. 90 lik 247 747. Aha. 54 54. Qayer mashinasi? Shoshin mashina. Qanchalar bo'lsa beraman oxir narxi? 190. 190 bo'lsa berilar ekan, Saga diska da ekan. Nexus so'raqami? 30dan. 30dan sotsangiz nomerda ayting. 93 lik 169 7000. Yil necha? 2020. Aka sotilma qaytdimi? Sotilma qaytdimi? Qanchadan? 125. 125 sotsangiz nomerda ayting. 94 lik 169 169 7000. 7000 bo'ldi. Qaytdimi bu? Aka laba sotilma qaytdimi? Qanchaga? 101. 101 yil necha ekan? 2020. 2020 labo. Qayer buni? Aka sotilma qaytdimi? Qanchadan? 86dan. 86 dan yil necha? 22. 22 avtomat. Sotsan nomerni ayting. 90 lik. 90 lik. Necha? 411. 61. 61. 66. Buklar bor ekan. Gentra. Nechiga qaytdi deydi? Aka sotilma qaytdimi bu? Sotilma qaytdimi? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Sotildaga qaytdimi? Qanchadan? 110 dan sotildi. 66 yil necha? Sotsangiz nomerni ayting. 95 lik. 228 58 57. Nech pul sotildi aka bu? 126 yil necha? 126 ming sotildi. Sotilma qaytdimi aka? Qanchaga? 73. Nech pul sotildi aka? 37. 06. Aka sotilma qaytdimi? Qanchaga? 67 ga. Laba sotildimi aka? Qanchaga? 93,5 yil necha? 21. Sotilganlar bilan tanishtirib boryapmiz.
Sotdim qaytdimi? Sotdim. Qanchaga? 129. 129 ga? Yil necha? 18. 116 million. 116 million. Ha, yaxshi qilaman. Surxondaryo 75. Sotildimi? Qanchaga? 62 million. 62 million. Yil necha buni? 2005. 2005. Oh, 07. Sotildimi? Aka sotildimi, qaytdimi? Qancha? 90 yil necha? 12. 12. Sotildimi? Qanchaga? 45 yil necha buni? 83. 15 yil. Sotildimi? Sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? 175 90 nomerda ayting. 90 nomerda ayting. Nomerda? Ha. 91 lik. 514. 53 yildir. Yil necha buni? Yil necha? 2020 qora jentra. Aka sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? Sotsangiz nomerda ayting. 584. Aha. Nech bo'ldiyapti buni? Narxini ham aytingda birni. 130. Lada Vista. 87. Yil necha? Necha? 15. Yine maaşım ozaman, satılgan ve kaytkanlar. Kork videosu Turkhan'da 75 kanalımızda. 20 milyonu satıldım, 16. Neç bir de satılıp da ka? 80 milyon. 80 milyon, yıl neçe? 12. 162 milyonu kovul satıldı, 2023. Evet. Yani satılgan ve kaytkan, 10 sentem. Kaçaka satıldı? Ha? 10 bin dolar ya. Neç bir de satıldı da ka? 168. 40 saka. Aka neç milyon satıldı? Aka kaytdan. Qanchadan? 71'dan. 71'dan yil necha? 12. 12 Spark. Aka neç milyon satıldı? 116. 116 da 2023. 116. Neç milyon satıldı aka? 14. 114 milyonga. Neç milyon satıldı aka? 73. Ha. Aytın gapirin. 116'dan qaytdi, sotsangiz nomerda aytdim. Nomerda aytdim sotsangiz. 573-745. Bo'ldi, shu nomerga telefon qilar. 23. Nech milyon sotildi aka? 66 millionga. 92'dan? Damas qaytdi 92 millionga. 2023-yil Dino Moshi Mozordan 10 sentyabr sotilganmi? Ha, qaytganlar. Aka nech milyon sotildi? 76. 76 yil necha? 23. 176 millionga sotildi. Aka neç milyon satıldı Nexa? 47. 47 yıl neçe? 2006. 2006. Neç milyon satıldı aka? 58. 58 yıl neçe? 2009. 82. Neç milyon satıldı aka? Qanchadan? 114. 114. 90 nomerni ayting. 99 lik. 083. 2098. Aka satılma qaytdimi? Qanchaga? Yil necha? 2008 deyman. Oldinglarmi? Bir. Yo'q. Ha. Sotilmay qaytdimi aka bu? Qanchadan? Qanchadan qaytdi? Nech puldan qaytdi deyman? Nech pul deyapsiz? Nech pul deyapsiz? 110. 110 sotsangiz nomerda ayting. Sotsangiz nomerda ayting. 97 lik. 243. 70 nomer. 70? Nech pul bo'lsa beraman oxir narxi? 50 bo'lsa beraman. 150 likmi? 150 so'm berilar ekan. Sotilmay qaytdimi aka? Qaytdi. Qanchadan? 180. 180 2023 man. Sotsangiz nomerni ayting. 99. 99 lik. 007. 80. 11. Bo'ldi aka. Aka sotilmay qaytdimi bu? Nech milyon sotildi aka? Qanchadan qaytdi? 81 yil necha? 23 Cobalt. Sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? 35. Yil necha? 21. Qaytdimi? Sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 144. 144. Yil necha? 19. Nech milyon sotildi aka? Qanchadan qaytdi? Qanchadan? Qancha? 22 milyondan. Sotsangiz nomerni ayting.
Ayting nomerni. Nu. Ayting, ayting. 99 lik 281 50.08. Nechmi desam, beram oxir narxi. 26 bilan 25 lik bitib qolaman? Bo'ldi. 24 lik ham bo'lar ekan, telefon qilasiz. Sotildimi, qaytdim aka? Sotildimi, qaytdim? Qancha aka? 101 ga. 101 ga yil necha? 13. Nechmi sotildi? 182 yil necha? 2023. Sotildimi, qaytdim aka? Qancha aka? So'ramagan, sotilmagan. Sotilmay qaytdimi? Qancha aka? 150. 150? Yil necha? 20. 2020. Aka sotilmay qaytdimi? Qanchadan? 81 nima ikkilamchi? 81 ikkilamchigami? Ha, bo'ldi. Gentra 2023. Sotildimi? Sotildimi? Mashin bozorida. Mashina juda ko'p do'stlar. Ayniqsa qora jentralar. Rosa ko'p chiqib turgan. Aka sotildimi? Mashina sotildi. Aka nechchi ketdi? 61 dan qaytdi. 61 dan 2023 mi? 31 23. Eksportning mashinalari mana rangi shunday ko'p chiqyapti har. Aka sotildimi, qaytdimi bu? Sotildi. Qanchaga? 83. 83. Yili nechchi? 21. Vo. Qilingan. Mali butir bo'lib so'rayapti. Aka sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 25.5. 25.5 sotsam nomerda ayting. 95 lik 717 1888. 717 1888. 1888. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Qanchadan? 54. Yil necha? 2020. Ha, 145 dan qaytdi. 94 milliondanmi? Nexia 2. Nech pul sotildi aka? 22. 22? 7. Ha, 27 tika. Ha, bo'ldi. Sotildimi aka? 110 ni sotsam nomerda ayting. Tayyor milladigan lab ekan. 33 lik 008 80 97 bo'ldi. Telefon qilaman. Sotildimi? 39 bilan sotilibdi. Lab sotildimi aka? Sotsam nomerda ayting. Mana qanchaga? 90. 90 yil necha? 12. 12. Ha. Nech pulga sotildi aka? Qanchadan? 25 dan. Dama sotildimi? Qanchaga? 80. 80 yil necha? 18. Dama sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 115. 100? 15 million. 15 million. 2023. Aka nechchi pulga sotilibdi? Qanchadan? 19 nechiga? 9700. Sotildimi, qaytdimi bu? Qanchadan? 183. Nechta tonnaga turib qoladi bu? 1 tonna 740 kilo standart. 3 tonna 200 kilo. Sotsangiz nomerda ayting. Sotsangiz nomerda ayting. 90 lik. 410. 410. 91-92. 91-92. Nomi nima mashinada? Dongfeng. Dongfeng, ha, bo'ldi. Aka sotildimi, qaytdimi? Qanchaga? 117. 117? 12. Yil necha? 13. Sotildimi, qaytdimi aka? Qanchaga? 195. 195,5. Yil necha? 22. 6900. 22. 6900. Sotildimi, qaytdimi aka bu? Qanchaga? Nech pul sotilibdi? Qanchadan? 150. 150 dan? Sotsangiz nomerda ayting. Sotsangiz nomerda ayting. 91 lik 588. 588. 27. Ha? 27.87. 27.87. Yil necha buni? 2020. Sotilibdimi, qaytdimi aka? Qanchadan? 200. 200. Yil necha? 23 mi? 22 dekabr. Ha, 22 dekabr avtomat ekanda.
Neç pulga sotildi aka? Qanchaga sotildi? Qanchadan? 85. 85 90 nomerda ayting. 97 lik. 87 27. 29 nomer. 29 nomer. Yili necha buni? 18. Sotildimi qaytdim aka? Qanchadan? Sotdim bo'lmagan aka. 82. 180 ga? Yili necha? 5 probek. 5 probek. 2020. Neç pulga sotildi? Qanchadan? 69 dan qaytdi. 69 yili necha? 11. Krasnoyar raznyamiz. Sotsaz nomerni ayting. 99 lik. Aha. 678 71 30 lik. Bo'ldi. Nexa qancha sotildi aka? Qanchadan? Neç pulga sotildi aka? Qanchadan? 25 dan qaytdi. 25 dan qaytdi. Neç pulga sotildi? 30 milliondanmi? Sotildimi qaytdimi? Qanchadan? 13 dan qaytdi. Qaytdi? Qanchadan? Sotsangiz nomerni ayting. Ayting nomerni. 90 lik. Necha? 266. 266. 680. 680 necha bo'lsa beraman oxir narxi? 140 mi? 240 bo'lsa beraman aka. 97 mingga damas sotildi. 91 dan. 191 dan 191 mingdan jentra aytdi. 35? 105? 105 laba sotildi. Surxondaryo 75 TikTok uchun maxsus mana do'stlar. Like la bosib podpis qiling. Aka sotildimi qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 70. 70? Yil necha? 13. 13. Aka sotildimi qaytdimi bu? Qaytdi. Qanchadan? 40. Aka sotildimi qaytdimi? Qanchadan? 18 mi? Yıl neçe? 19. Aka neç bile satıldı? Neç bile satıldı? 62'den kaydı. 62'den kaydı. Satıldı mı? Kaydı mı aka bu? Kaçıdan? 83'e verilme artık. Spar. Neksabır kaçıya satıldı aka? Kaçıdan? 37 satsan nomerdaydın. 93'lik? 710 707 aha 082 0 87 bo'ldi 70 milliondan sotildi Damas.